Assalomu alaykum. Mana 2023-yil 21-iyun Surxondaryo viloyatidan gidrosefaliya tashxisi bilan kelishgan. Marhamat, o'zingizlar tanishtiringlar. Biz Surxondaryo viloyatida Temur shahridan kelganmiz. O'g'lim Yusuf Abdulfattoh. Biz fevral oyida 1-marta ko'rikka kelganmiz, 13 kunlikda. Va ahvolimiz ancha og'ir edi. Og'izda zond bilan kelganmiz. İki günden keyin zondlarni olib tashlaganmiz. O'zgarish yaxshi bo'lgan. Ko'zlarida ko'p quyosh yorishlar bo'lar edi. Ular ketgan. Menga boshida doktorlar o'ling bo'lmaydi, ba'zi o'ladi deb aytgan, lekin yo'q, beri kelib, mana Xudoga shukr, doktor Jalil natijalardan keyin o'zgarishlar katta bo'ldi. Mana Xudoga shukr, hozir bo'landa ahvol yaxshi. O'g'lim uyga ketganimizdan keyin oqmasning foydasini biz ko'p sezganmiz. Oqmas tugab qolgandan keyin boshi o'sishni boshladi. Kelgan vaqtimiz boshi 47 cm edi, hozir 56 cm bo'lib ketgan. O'rtada 20 kunlar tez o'sdi-da boshi. Hozir o'sishi me'yorida, bir oyda 2 cm o'syapti. Endi bu yerga kelib hozir yana to'xtadi. 56 cm, 56,5 cm edi. Keyin mana 9-chi kuni bugun davolanishimizda boshi hozir 0.5 cm kichraydi. Ko'zlari ko'radi, quloqlari eshitadi. Bunaqa bolalarni ko'zlari ko'rmay, quloqlari eshitmay qolar ekan. Yo'q, Xudoga shukr, nazinchina vaqtida olganimiz uchun o'zgarishlari yaxshi, harakatlari zo'r, harakatlari ortada emas. Sog'lom bolalarga harakatlari, yonbosh qilib, qo'l oyoqlarga odamlikka harakat bor, faqat boshini ko'tarolmayapti. Belichaklar tushunmasdi, belichaklar tushunib qoldi. Keyin o'zi mana kasha berib boshladik, kundan beri kasha yeyapti. Keyin o'zgarish yaxshi, Allohga shukr, kulishni o'rganib oldi, ovoz chiqarishni o'rganib oldi. Har taraflama o'zgarish yaxshi, faqat shu ko'zida hozir ham ozroq anam bor, quyosh bor. Endi biz kelganimiz beri endi yana sal ko'zidagi o'zgarishlar ko'paydiyu, lekin yaxshi, boshi kattaligi to'xtadi, Xudoga shukr, kattalishi. Doktor Jalilga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Umrlari uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'lsin, farzandlarimiz rohatini ko'rsin, nasib martabalar bundan-da ulug' bo'lsin. Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. Shu yerga kelganimizdan biz juda ham minnatdormiz. Kattakon rahmat, hamma xodimlarga rahmat aytamiz. Biz bunaqangi klinikani hech ko'rmaganmiz. Sharoitlari zo'r, xodimlarning muomalalari zo'r, doktorimizning xarakterlari, muomalalari zo'r. Biz hammasiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Doktor Jalilga alohida rahmat aytamiz. Manzura opaga ham rahmat. Xo'p, aziz tomoshabinlar, Yusupov Abdulfattohga shifo bersin deb o'z kommentariyalaringizni yozib qo'yasizlar va like bosish va obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Rahmat hammaga.